Hop, obunachilar 94-yil ishlab chiqarilgan 06 avtomobil yana bitta. Sergeli mashina bozoridan. Dehqon deganlar uchun dehqonlardan tushirishga harakat qilyapmiz o'rtoqlar. Hop. Tak qismlari. Va ustki. Kraska qanaqa? Qonli bo'lgan. Ha, shu qismlari. Poliklar tashagan, bu ma'mullar bor. Vagon tafonlar ham bor. Bu nimada ochiladi nima? Xullas. Motorlarni ko'rishlaringiz mumkin, gazlari bor. Tayyorlab chiqilgan bozorga. Qancha so'rayapsiz aka buni? 3200. Bozor necha chiqildi? 2.5 qilishdi, bermadingiz-a? Nechta pullarga bitib qoladi? Qanchalar? Bo'ladigan qilib ayting, shunga qilib telefon qiling. Yo, baribir o'zingiz mo'ljal bilan. Men telefon qilsa yana ustiga 100-200 qo'yib tursangiz, oshirib yuborsangiz. Shunga qarab telefon olatda. 2.5 tepasi, ha? Variant yo'q-a? Naqdga. Nomeringizni ayting. 91-lik. 359. 97. 70. 70 raqami kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqarasizlar. Xo'p, obunachilar 09. Ladda. Yili nechchi buni? 87. 87-yil. 184 ko'rsatyapti. Xo'p. Salon qismlari. Kraska nima bo'lgan dedingiz, a? Tayyorlangan, a? Motor. Motor nechchi bo'ladi? Silindrli motor. Silindr oching, a, nima? Mana, motor. Hozir benzinda, a? Benzinda. Rasxat yo'q, kamchilik olgan odam xarajat qilmaydi. Yo'q. Tayyor, a? Nechta pul so'rayapti? 3300 so'rayapti. 3300. Bozor narx qo'ydimi? 2800-2700 qo'yibdi. Bermadingiz-a? Nechta pullarga bitib qoladi? Yaqishamiz 3000-lik. 3000-lik, a? Variantlari ham yo'q. Yo'q, naqd. Naqd, a? Nomeringizni ayting. 99 deb, 109 1555. 1555. Kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqasizlar o'rtoqlar. 82-yil ishlab chiqarilgan Jigulimiz, yana bitta. Sergeli bozorida. Xo'p, gazlarimiz bor. Nolichmi aka? 03 mu? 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 16 mu? 03 mu? 03 mu? 03 mu? 03 mu? 03 mu? 03 mu? 02 Nahadı o maşını, teşhime haliyle pisse bulduk. Nahamaz bir tayyo, nilin gen maşını. Uzuz bin gansı ya? Nilin gansı, motorun yakında kılın ya. Yakında. Hiç ilmin deyiz uzuz? Bunu okuyan göre 5 yıl mıydı, o zaman 2 yıl mıydı? 7 yıl değil mi o şey? Evet, 7 yıl mıydı. Hoppa. Şöyle bol ne kılın ya? Variant yolu yok ha? Yok. Fakat nakt ya. Hop, numeri ise ha? 99'lik 070 88 73 rakamı kimgadir qiziq bo'lsa, bitta orqasini ham ko'rsatdim. Mana. Gazi.
Kraskasi o'ziniki turib sepilmagan bir joyga. Oldiga sepilgan o'ng tarafiga. Oldi tarafiga sepilgan. Qanday? Shodmoy. Qiziq bo'lsa aloqaga chiqurasan, nomerni ko'rsatib o'tdim. Biz davom etamiz. 2011-yil, yana bitta mashinamiz. Ko'rishlar mumkin balon. Kraskalar qanday aka buni? Kraskasi. Bitta oldi kirlarda kraska bor. Mana shu oldi kirlarda kraska bor-a. Qolgan joy? Qolgani radno. Radno. Salon ishlaydi-a bular? Ishlaydi hammasi. Tablola. Gaz, benzin nimada? Gaz ham benzin. Rasxodlar yo'q, motor, xadoy, korobka? Yo'q. Zo'ra? Yo'q, rasxod. Moy, poy, degan narsa. Qancha so'rayapsiz? 5000 kam bor. 5000 kam. Bozor nech chiqildi? Bozor chiqib ketyapti. Qayoqdan? Astoydan tanlashingiz kerak. Ha. Motor nechchili? Nimaniki? 06 injektor. Injektor. Korobka. Korobka 5 5 tali korobka. Ishi yo'q mashina, ha? Nechi pullarga bitib qolgan oxiri? Endi kelishtiramiz. Variant yo'qmi? Yo'q. Naqta, nomeringiz? 9lik. 99lik. 033 42 72. Raqami kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqurasizlar. Mayli aka, rahmat. Bozor bersin. Ochib o'tirmang, kapotlarni chiqarib. Qiziqqanlar aloqaga chiqurasizlar. Biz davom etamiz.